Bo'stonliq tumani G'azalken shahrining belgilanmagan joyiga tashlab ketilgan chiqindilarni tozalash ishlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, iltimos belgilanmagan to'g'ri kelgan joyga chiqindi tashlab ketmanglar, iltimos. Videoni kuzatib boringlar, tozalanayotgan jarayonlarni qo'yib boramiz. Mana holatni ko'rdinglarmi? Nol qilib chiroyli qilib tozalab qo'ydik. Ba'zi bir befarosatlari dastidan xullas hamma yoq yurtimiz musor bo'lib yotibdi.